Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men ortopedik stomatologiya kafedrasi assistenti G'aniyev To'lqin Rabbimovich bo'laman. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi bemorlarni tekshirish usullari va tekshirishning asosiy qo'shimcha usullari. Bemorlarni tashqi ko'zdan kechirish, og'iz bo'shlig'ini tekshirish usullari. Klinik tekshiruv usullari. Klinik tekshiruv usullarini ikkiga bo'lamiz. Subyektiv tekshiruv, obyektiv tekshiruv. Obyektiv tekshiruvga kiradi. Ko'rik, antropometrik o'lchamlar, paypaslash, perkussiya, auskultatsiya, rentgenologik tekshirish usullari va laborator tekshirish usullari. Anamnez yig'ish. Bemorni yoki uni tanishlaridan so'rov yo'li bilan to'plangan ma'lumotlar yig'indisiga kiradi. Birinchi qabulda bemorni nutqiga e'tibor berish zarur. Kasallik boshlanish vaqti, sabablari, birinchi ko'rinishlari haqida bemorning fikrini bilish. So'ngra somatik kasalliklari, boshidan o'tkazgan kasalliklar, hozirgi vaqtdagi yondosh kasalliklari, hayot va turmush tarzi haqida so'rash kerak bo'ladi. Anamnez yig'ishda quyidagiga e'tibor berishimiz kerak. Anamnez vitae va anamnez morbi. Anamnez vitae biz yuqorida aytib o'tgan barcha so'rovlarning javoblar yig'indisi olinadi. Yuzning ko'rigi. Yuzni vizual ko'zdan kechirganda yuzning yuz jag' sohasidagi morfologik va funksional xususiyatlarini aniqlanadi. Ularda nimaga e'tibor beramiz? Yuz asosan simmetrik bo'lishi, yuz simmetrik o'ng va chap tomonlardagi o'lchamlarning bir xilligi va yuzni 3 qismga bo'lganimizda engakdan burun asosigacha, burun asosidan qoshning yuqori qismigacha, qoshning yuqori qismidan boshning sochli qismigacha uchala o'lcham bir xil bo'lishligi va o'sha o'lchamlarning asosan pastki 3dan 1 qismida bo'ladigan o'zgarishlarga e'tibor berishimiz zarur. Pastki 3dan 1 qismdagi patologik o'zgarishlar, burun lab burmalari, lab yuganchasining holati, qizil lab hoshiyasi, og'iz burchaklarining holati va labning qizil hoshiyasidagi o'zgarishlarga e'tibor beriladi. Og'iz bo'shlig'ini ko'zdan kechirish. Og'iz bo'shlig'ini ko'zdan kechirganimizda avvalo tishlar holati, tish yoyi holatining o'zaro munosabatlari, og'iz bo'shlig'idagi shilliq qavatning holati, chag' suyaklarining holatiga e'tibor beramiz. Bunda tishlar holatiga ta'rif beradigan bo'lsak, zararlangan tishlar soni, yo'qotilgan tishlar soni va ularning joyidagi munosabatlari, tish yoyi holati, o'zaro shakli, munosabatlari, ya'ni bu yerda markaziy otkuzya holatidagi yuqoriga va pastki tish yoyilarining bir-biriga bo'lgan munosabatiga e'tibor beriladi. Og'iz bo'shlig'i shilliq qavatiga e'tibor berganimizda avvalambor shilliq qavatning butunligiga, u yerda yara, toshmalar yo'qligiga, chandiqlar yo'qligiga va har xil patologik jarayonlar kuzatilmayotganligiga e'tibor beramiz. Chag' suyaklarining holati, ya'ni yo'qotilgan tishlar o'rnidagi alveolalarning atrofiga uchragan, uchramaganligi yoki travma olganligi, olmaganligi va jarayonning hayot davomidagi bo'lgan o'zgarishlariga e'tibor beriladi. Perkussiya. Perkussiya umumiy tibbiyotda juda keng qo'llaniladigan usul bo'lib, bu usulda klinik tashxis qo'yishda a'zo va to'qimalarning patologik o'zgarishlarini aniqlashda ishlatiladi. Stomatologiyada esa perkussiya pinset bandi yoki zond yordamida o'tkaziladi. Perkussiya o'tkazilayotganimizda kuchsiz bosim ostida tishlar urib ko'riladi. Tishlarni ko'zdan kechirish. Tishlarni ko'zdan kechirishda quyidagilarga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Tish yo'nalishi, tishlarning shakli, tishlarning rangi, qattiq to'qimalarning holati, tish chidamliligi, alveolardan tashqariga va alveolardan ichki qismdagi tishlarning o'zaro munosabati. Ya'ni bu nima degani? Alveolardan chiqib turgan tishning yemirilganligi, plomba qo'yilganligi, qattiq to'qimalarning zararlanganligi darajasi va alveolardan ichki qismi, ildiz uzunligi, ildiz rezorpsiyaga uchragan, uchramaganligi va bir-biriga bo'lgan munosabati. Tish qatorining okkluzion yuzaga nisbatan joylashuvi. Plomba borligi va uning holati, ya'ni plomba defektlari, plombaning rangi o'zgargan, o'zgarmaganligiga e'tibor beramiz.
Palpatsiya. Palpatsiya bu paypaslab ko'rish. Bir vaqtning o'zida tishlarning qimirlashi, palpatsiya yoki pinset yordamida kuchsiz bosim ostida vestibulyar, aral, medial, distal va vertikal tomonga yo'naltiriladi. Bunda qimirlashning darajalari aniqlanadi. Qimirlashning 4 ta darajasi bor. 1-chi darajasi faqat bir yo'nalishda qimirlash. 2-chisi vestibulyar va aral, medial yoki distal ikki yo'nalishda qimirlashi. 3-chi darajasi vestibulyar, aral va mediodistal. 4-chi qimirlash hamma yo'nalishga qimirlash hamda vertikal yuqori va pastga yo'nalishda ham qimirlashi. Ya 4-chi darajali qimirlash deyiladi. Rentgenografiya. Rentgenografiya tekshirishning qo'shimcha usullariga kirib, biz asosiy tekshirish usullari yordamida tashxis qo'yishga yetarlicha ma'lumot to'play olmagan paytimiz qo'llaniladi. Rentgenografiya o'tkazish usullari: parodontdan zararlangan tishlarni ko'rish, aniqlash mumkin bo'lmagan karyoz bo'shliq, shilliq qavat bilan yopilgan ildiz, plombalangan tishlarning ildiz holati, protezlar, klamerlar uchun tayanch bo'lgan tishlar va qoplamalar ostidagi tishlarning holati, patologik yemirilishi bor tishlar, rangi o'zgargan tishlar va hokazo. Biz asosiy tekshirish klinikada ko'z bilan ko'rib, palpatsiya, perkussiya yordamida aniqlab bo'lmagan holatlarda biz qo'shimcha tekshirish usullari, ya'ni rentgenografiya usulidan foydalanamiz. Elektroodontometriya (EOD). Elektroodontometriya tekshirish usullarining ajralmas qismi bo'lib, sog'lom tishlar va patologik jarayon kechayotgan tishlarda elektr o'tkazuvchanligini aniqlash yo'li bilan ishlatiladi. Bunda o'lcham parametrlari quyidagilarga to'g'ri keladi. Sog'lom tishlar 2-6 mikroamper elektr toki o'tkazuvchanligiga ta'sirchan bo'ladi. Pulpa yallig'langanda 20-40 mikroamper tish elektr o'tkazuvchanligiga ega bo'ladi. Toch qismi pulpasi nekrozga uchragan paytda 60 mikroamper elektr o'tkazuvchanligida seziladi. Ildiz qismi pulpasi nekroz 60-90 mikroamper, cho'qqili periodontit 100-120 mikroamper, yaqqol namoyon bo'lgan patologik jarayonlarda 200 mikroamperdan ortiq elektr o'tkazuvchanlik sezuvchanlik kuzatiladi. Ya'ni bunda hurmatli talabalar ko'rinib turibdiki, qanchalik kasallik jarayonligi chuqurlashib boravergan sari elektr o'tkazuvchanligi shunchalik pasayib ketaveradi. 2-6 mikroamperda sezilgan sog'lom tish to'qimasi patologik jarayonlar oqibatida 200 mikroampergacha sezuvchanligi pasayib ketishi mumkin. Elektromiografiya. Elektromiografiya bu chaynov yuz mushaklarining harakatini aks ettiruvchi apparat yordamida aniqlanib, bu yerda patologik jarayon, chaynov bosimi haqida to'liq ma'lumotga ega bo'ladi. Bunda maxsus elektromiograf apparati yordamida uskuna o'rnatilib va bunda bemorga chaynash buyuriladi. Uskuna ulangandan keyin bemor chaynalganda bo'layotgan jarayonlar qog'ozda grafik usulda qayd etib boriladi va qayd etilgan ko'rsatkichlar sog'lom ko'rsatkichlarga solishtirib ko'riladi. E'tiboringiz uchun rahmat.